Farzandingizni nimaga olasiz? Farzand bilan birgalikda kechqurun yurishdi uxlatmasdan. Olmaliqdan Toshkentga kelishibdi. Munisa Rizayevani uyini videoga olgan bloger Munisa Rizayeva tomonidan qattiq tanqidga olindi. Xabarlaring bo'lsa kerak, ikki bloger o'rtasida Munisa Rizayevaning uyiga borish uchun Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga qadar piyoda borishga bahs belashishgan va bu orada o'sha bloger Munisa Rizayevaning uyigacha piyoda borgan va uni uylarini suratga olib, hattoki lokatsiyasini ham tashlab qo'ygan. Bu kabi blogerlarning bahslashuvi Munisa Rizayevaning o'ziga ham yetib bordi. Munisa Rizayeva va o'sha blogerlarni qattiq tanqid ostiga oldi. Munisaning aytishicha, 3 kundan buni uxlash ham qo'rqib qolganmish va ularga tegishli choralar ko'rishga ham tayyormish. Do'stlar, yaxshisi videoni ko'ringlar va like bosishni unutmang. Aytgancha, o'z fikrlaringizni kommentariyaga ham qoldirishni unutmanglar. Nima bo'lyapti o'zi? Aqlinglar bormi? Men har doim o'zim oilam xavfsizligi uchun qayg'urib kelaman. Aqrani, ishchilar, qorovullar, barcha xodimlar 24/7 ishlashadi. Lekin birovning yashab turgan uyini 105 minglik auditoriyaga bemalol ko'rsatish, lokatsiyasini bilish uchun bu qayer ekan deb istoylarida so'rash odatiy holga aylanibdi. Yaxshi 102 qilmadim. Siz buni rostdan ham norma deb hisoblaysizmi? Men nafaqat hozir bu blogerga aytmoqchiman, men hammaga aytmoqchiman bu narsani. Ha, men san'atkorman, xalq uchun ijod qilyapman, lekin bu mening shaxsiy hayotim va uyimni butun xalqqa ko'rsatish uchun hech kimga huquq bermaydi. Meni birovning kontenti, o'yini yoki kulgusi uchun instrumentga aylantirishni to'xtating. Bu qiziqarli kontent emas. Bu chegarani buzish. Men uxlamayman 2 kundan beri. Ya'ni hammasi mayli, ikkita bolasini olgan. Prosmotrlar va layklar deb odamning xavfsizligini xavf ostiga qo'yish bu sharmandalik. Bu o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydi. 105 mingta odamning ichida yaxshi niyatdagisi bor, yomon niyatdagisi bor. Birovlarni shaxsiy hayotini va uni chegaralarini hurmat qiling, aziz do'stlar. Bu muxlislik emas, bu jinnilik. Meni garovga qo'yish, men hech kimga yo'l qo'ymayman. O'zi meni yuristlarim bilan gaplashdim, advokatlar bilan gaplashdim. O'zi aslida men hozir bir zaявление yozsam, juda ham katta problemalar bo'lishi mumkin. Lekin men bu narsani qilmadim. Mayli dedim. Ko'zimni yumdim. Lekin men onaman. Men ayolman. Men O'zbekistonning fuqarosiman. Nima deb o'ylaysizlar? Bu shahar bedarvoza emas. Bu yerda qonun degan narsa bor. Bu yerda xavfsizlik degan narsa bor. Va albatta yana bir bor aytaman, shaxsiy chegara. Kimdir mana qanaqadir shartlarmi, blogerlar o'zi uchun qanaqadir shartlar o'ynayaptimi, garovga qo'yyaptimi? Siz kimsiz? Menga hech narsa aytmasdan, men даже xabarim yo'q. Muxlislarim mana atmetka qilgani uchun men ko'rib qoldim. Farzandingizni nimaga olasiz? Farzand bilan birgalikda kechqurun yurishdi uxlatmasdan. Olmaliqdan Toshkentga kelishibdi. Uyat. Boshqa gapim yo'q.